Assalomu alaykum, xayrli kech barcha-barchaga, xayrli kun desa ham bo'ladi. Bugun biz siz bilan birgalikda O'zbekiston milliy terma jamoasining Xitoyga qarshi xalqaro o'rtoqlik uchrashuvini kuzatib boramiz. Rasmiy o'yinlar oldidan so'nggi o'yin. Keyingi uchrashuvimiz Turkmanistonga qarshi jahon chempionati saralash bahsi bo'ladi. Uchrashuvni kuzatib boramiz. Endi asosan murabbiylar uchun katta ahamiyat kasb etadigan o'yin boshlanmoqda. Xitoy Xalq Respublikasi terma jamoasi o'ziga yarasha xalqaro tajribaga ega bo'lgan terma jamoa hisoblanadi. Jahon chempionatida qatnashganini bilasiz, bunga alohida to'xtalib o'tamiz. Bugungi uchrashuvga start berildi. Oq formada bugungi uchrashuvda O'zbekiston terma jamoasi vakillari harakat qilishadi va Masharipovga qoldirdi. Ko'zni bitta ko'zim tarkibda, bitta ko'zim hujumda. Sergeyev tomon yetkazib berilgan to'p havoda kurash, kim tepadi? Shukurovdan zarba. Yo, bu Urunovdan zarba. Shukurov ortdan kelib yordam berdimikin deb o'ylagan edim. Yo'q, Urunov orqaroqqa qaytib turib, to'pni kutib, vaziyatni to'g'ri tahlil qilib zarba yo'llashga muvaffaq bo'ldi. Hozir dahshat formada Oston deb ham mag'lubiyatlar ham bo'ldi, lekin o'z ritmini ushlab olgandek jamoamiz. Xavfli vaziyat. Yana bir vaziyat, zarba. Voy, shu zarba kirib ketdi. Unaqa kuchli emas edi. Uzoqroq masofadan edi. Mayli, tomosha qilamiz, qanday rivojlandi bu kombinatsiya. Birinchi aniq zarba edi darvozamiz tomon berilgan. Yoki rikoshet bormidi? Mana bu kadr hozir ko'rsatib beradi hammasini. Ule! Birinchi zarba muallifi, gol muallifi u emas. Adashmasam Wang Qingling. Bizga uchrashuv bosh hakami va tanaffusga yutqazib chiqib ketyapmiz. Xitoy pragmatik futbol namoyish etdi. Himoyalandi, chidadi, darvozasi daxlsizligini saqlab o'z golini urib ketdi. Ikkinchi bo'limda o'ylaymiz. Shukurov qarshisida Bo'rzona, chap qanotda Bobir. Bor to'p Boburda. Zarba ham berildi rikoshet holatida. Darvozabonga qulay tarzda kelib tushmoqda to'p. Yan Zhengling. Edi. Bobur uchun zo'r o'ynadi Shukurov. Pas, rikoshet, darvoza bo'sh. Qanday qilib qaytardi hozir darvoza bo'sh. Yana tepdi, yana qaytardi, yana zarba. Himoyachi to'pni qaytardi. Penalti! Hey, xayriyat, ey. 3ta zarba, 3ta urinish, 2 martasida darvozabon o'lik zarbani qaytardi. 3-uchinchisida himoyachi. Endi bu vaziyatni gol bilan tugatmasa bo'lmaydi. Mana buni qarang. Bunisini qaytardi. Mana bunisini qanaqasiga qaytardi, hayronman. Yotgan joyida. Bunisini ham qaytaryapti. Uchrashuvning eng zo'r futbolchisi bo'lishga da'vogar Yan Zhengling. 78-chi daqiqa. Penalti amalga oshiriladi Otabekning zarbasi qaytarildi, yana bir zarba. Gol! O'yinni urib ketdi Otabek, qayta berilgan zarbani amalga oshirdi. Ey, bu darvozabon haligi xitoylik kinematograflar tomonidan ishlangan bir film bo'lardi.
futbol haqida o'sha darvozabonni eslatib yubordi. Penaltini ham qaytardi ya. Mana tepishga bermadi himoyachi 100% penalti. Mana bu yerda markazga qarab zarba yo'llagan edi. Yaxshi ham top o'ziga qaytdi Otabek. Topni to'xtatib sovuqqonlik bilan burchakka qarab tep. Yaxshi imkoniyat bor bizda g'alaba uchun. Jamshid pas Otabek paslatib texnikaga ishlamoqchi bo'ldi. Xavfli hujum. O'tkir. O'tkir qaytar. Xo'p, har bitta taymda bittadan xavfli hujumni o'tkazib yubordik. Bittasi gol bilan tugadi, ikkinchisida yaxshi ham himoyachilarimiz hushyorlikni yo'qotishmadi. O'tkir ham qaytardi to'pni. O'tkir Yusupovning save sifatida qayd etaylik buni mana. Oldinga chiqdi, to'pni qaytardi. O'ynadi. Solishtirish uchun mavzu bu ham. Qaysi hujum chizig'i effekt liroq o'ynagani mana Bobur Abduxoliq to'pni egallab oldi, oldinga qarab boryap, bitta himoyachi uning qarshisida, yaxshi uzatma, yaxshi zarba, yaxshi gol, zo'r kombinatsiya. Jama! Xizmati katta. 2-1. G'alaba uchun o'ynaydi bular deb aytdik. Chunki bilamiz-ku. Xarakter bor jamoamizda, hammasi bor, hujumkorlik ham bor, faqat zarba yo'q edi. Zarbalarni aniq yo'llashni boshlashdi va mana gollar uzoq kuttirmadi. Iskandarov, tabriklaymiz gol bilan. U ham haligi terma jamoadagi joyi uchun kurashayotganlardan. Bobur, ajoyib pas va zarba ham to'xtatmasdan darvozabonning oyoqlari orasidan topdi o'sha bo'sh nuqtani. Va bo'ldi, uchrashuv o'z nihoyasiga yetmoqda. 2-1 hisobida O'zbekiston terma jamoasi berdi. Shunday sharoitlarda ham natijaga erishish yo'llarini topish biz uchun muhim edi va yigitlarga rahmat.